Let's go. You already know. Onasini yemsin такой. Nima такой? Такой narsa ekanmi? O'zi-ku ot bo'lib oldindan o'tib ketdi. Endi nima qilay? Ko'chani yarmi qiz bo'lsa, kimga qaray? Ot ekan deb qaraveradimi? Mana bu ko'zingizni qising kerak bo'lsa. Oh, bala. Temani qatig'i. San jinnimisan? Jinnimisan? O'zi o'tib ketdi. O'zingiz qaradingiz, ko'z o'ngimda qotib shunga. A, kechirasiz, bir minutga mumkinmi? Assalomu Assalomu alaykum. Sizlarni uzoqdan ko'rib kelyapman. Ideal oilaga o'xshaysizlar. Конечно. Mani YouTube'da oilaviy temada kanalim borda, nomi Qisib yasha. Shunga sizlardan ikki og'iz intervyu olsam. Bo'ladi. Как раз kerak edi-da. Birinchi bo'lib qanday tanishgansizlar? Sevgilar nimadan boshlangan? Birinchi uchrashuvimiz shunaqa ajoyib bo'lganki. Дарите женщинам цветы. O, ko'zingga qaramaysanmi, sassiq? O, sen kimni sassiq deyapsan? Bijiq. Tushunmadim, kim bijiqsan? Basharingga oynadan qaraganmisan, urod. O, shalaqa, asamga tegma. Hozir tishlab tashlayman. Zo'r bo'lgan, ha? Ha? Oila qurishinglarga ota-onanglar qarshi bo'lmaganmi? Ota-onalarimiz Agar o'sha megajinga uylansang, seni oq qilaman. Bittada rozi bo'lganlar. Qaynonangiz sizga mehribonmilar? Qaynonammi? Kelin, men sizni juda yaxshi bilaman-ku. Janjalni o'zingiz birinchi boshlagansiz. Hali uyga boray, go'shingizni to'g'rayman. U kishi menga qaynona emas, jannatim onam. Juda juda. Oilada munosabatinglar qanday? Juda juda samimiymi? Я подарю тебе Flawless victory. Men u uchun o'lishga tayyorman. Umrimni oxirigacha sevaman. Aka, siz topgan pulni ayolingiz qanchalik bemalol ishlata oladi?